qop o'yinda bu bizga ma'qul o'yin. Biz davlat miqyosida bu futbolga juda katta ahamiyat beramiz bundan bag'i. Davlat miqyosida. Biz finaldamiz qadrli do'stlar. Juda hayajonli, asabiy pallaga yetib keldik. Penaltilar seriyasi. O'zbekiston chempion barchangizni tabriklaymiz, qadrli futbol muxlislari. Demak, yurtboshimiz ta'kidlaganlaridek, futbol butunlay boshqacha isloq qilindi va uning natijasini keling biz misollar bilan keltirib o'tirmaymiz. Kunigacha bo'lgan ajoyib o'yin. Assalomu alaykum, siz Zo'r TV'dasiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Yurtimizdagi eng zo'r kanal, Zo'r TV kanalida bugun butun yurtimizda davom etayotgan bayram aynan studiyamizda ham davom etadi. Sababi ajoyib kechagi yigitlarimizning g'alabasidan so'ng, o'zbek futbolini ajoyib yana bir g'alabasidan so'ng butun O'zbekiston bo'ylab bayram bo'lyapti desek, bu adashmagan bo'lamiz. Juda chiroyli boshlandi, chunki bugun qo'limga birinchi marta bekor. Lekin bir sirni aytaman, xudo xolisa sezyapman. Bir necha yildan keyin jahon chempionati Sirdaryoda bo'lib o'tadi. Ko'rasizlar. Hamma mehmonlar. To'g'ri aytaman, xudo xolisa, hurmatli tomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimizda juda ham zo'r mehmonlarimiz va yurtimiz faxrlari, qahramonlari bugun tashrif buyurishgan. Nima qilamiz? Tomoshabinlar, sizni kuttirmaymiz. Bugun davramizga chempionlarimizni taklif qilamiz. Tarixiy chempionlar, qani ketdi. Hay gitta, hali hop. Hali hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gap yo'q. Va albatta futbolchilarimiz bilan birgalikda bugun haqiqiy yurtimizda olib borilayotgan islohotlarning jonkuyarlari, shu bilan birgalikda soha mutaxassislari ham studiyamizning faxriy mehmonlari bo'lib o'tirishibdi. Ular uchun ham maxsus olqishlaringiz. Assalomu alaykum deymiz bugun studiyamizda. Albatta ko'rib turganimizda juda ham xursandmiz. Tez kelganda birin-ketlikda har biringizni fikrlaringiz, mulohazalaringiz, g'alabaga erishish yo'li va munosabatingizni bilamiz. Hozir esa biz ko'rsatuvimizni boshlashimiz kerak. Boshqacha tarzda boshlashimiz kerak. Albatta bayram bayramday bo'lsin, chunki har kunimiz bayram. To'y to'y deymiz. To'y to'y deb bo'lish kerak. Kechagi bayramdan keyin baraka top, baraka topinglar yigitlar, gap yo'q. Bularga gap bo'lishi mumkin. Eng asosiy Dilshodga butun bizni tomosha qilib o'tirgan o'zbekistonlik aziz futbol muxlislari nomidan, barcha o'zbekistonliklar nomidan mana shu yigitlarga, bu yerda o'tirgan ustozlarga, bu yerda o'tirgan shu futbol assotsiatsiyasidagi rahbarlarga, hamma-hammalarga biz avvalo minnatdorchilik bildirib rahmat aytmoqchimiz. Endi paytida tanqid qilishni bilgan paytida minnatdorchilik bildirishdan bilish kerak deymanda. Shuni aytaman. Bo'lar ekan, endi faqat konsertda bu bilan maqtaymiz. Maqtaymiz xolos. Bugundan boshlab hamma futbolga, hamma futbolga albatta. Aytadik, bayram bayramda bo'lsin bugun. Demak, ilk san'atkor mehmonimiz var. Bugun hurmatli futbolistlarimiz, hamma narsa sizlar uchun. Bugundan boshlab bayram endi bu yoqqa. Zubochiskani olib o'tiraverasiz, xato qilmasa qilib. Demak, esradamizning yorqin yulduzi va o'ziga xos va mos uslub sohibasi betakror Sevara Nazarxon. Marhamat. Katta rahmat. Shu g'alaba bilan sizlarni chin dildan tabriklayman. Iltimos to'xtatmanglar, faqat oldinga. Oyizdan nur yog'di sumsam. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Shirin tushlar ko'rsam sevgilar. Qani yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz ketsak yer kengayib qolar. Osmon ham silingayib qolar.
jilmayib qolam. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Yordam ila kerak. Man, bu dunyo shunday bevafo. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Naqildik yuzlarim sevo. Ay bunday. So'raman yo. Bu dunyo shunday bevafo. Yür gittik. Uzur söyleyemem barıbıram. Futbolçı bu selam, barıbıram yürekleriz bor. Doğru mu? Lala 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 l
Tabriklaymiz. Rahmat. Sağ bo'linglar. Rahmat. Sevar Nazarxon. Mana Sevar Nazarxon qo'shiq aytgandan keyin kimning yuragi qalbi og'ringanini bildik sirasi. Qo'shiqni dola bilan dard bilan aytganlar, Roshan aka lekin siz bunday qo'shiq aytasiz deb o'ylamayman. Prepifni joyiga falsi juda ham chiroyli aytdi. Dilshod aka, sen hozir qo'shiqni juda ham zo'r reklama qildingda. Chunki aynan zo'r tovda ham bizda juda qisqa reklama. Boramiz qaytamiz. Reklama. To'g'ri tushunasiz, Svet. Как будто она еще сама не утрусла. Хамма с четки. Обратки! Окей. Жудеям чирайлы кайттык. Курмайт домаши билет. Яны бір бар. Ассаламу алейкум. Эсет отамыз эфирді. Ухламай соны, мақсус соны. Bugün mehmonlarımız, yurtimiz qahramonlari, chempionlarimiz o'tibdi. Osiyo chempionlari. Albatta, tarixiy g'alaba bilan yana barchangizni muborakbod etmoqchimiz. Xullas, O'zbekiston terma jamoasi har holda umuman tarixda bo'lmagan natija, garchand u 20 terma jamoasi birinchi marotaba debyutni qo'yib berdi, chunki biz jahon chempionatida ishtirok etamiz. Birinchi marta jahonda, to'g'rimi? Birinchi marta. Hammani hayajoni yuksak va biz ayni chog'da O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining birinchi vitse-prezidenti Ravshan Sayfiddinovichga yuzlanmoqchimiz. Ravshan aka, umuman g'alaba va O'zbekistonning kechagi xursandchiligi, umuman stadiondagi, maydondagi ruhiyat haqida sizdan bir guvohi bo'lgan inson sifatida so'ramoqchimiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor mana shu tarixiy g'alaba bilan jonajon O'zbekistonimizni, xalqimizni tabriklamoqchiman va shunisini aniq bir aytishimiz mumkinki, xalqimizni mana shunday qo'llab-quvvatlashi bilan, duo qilib turishlari bilan albatta yigitlarimiz ruhlanib, ikki kara kuch bilan harakat qilib, mana shunday tarixiy g'alabani qo'lga kiritishdi. Albatta, bu g'alabalar o'z-o'zidan qo'lga kiritilayotgani yo'q. Bu g'alabalarimiz zamirida avvalambor hurmatli prezidentimizni doimiy ravishda sportni, futbolni qo'llab-quvvatlab kelayotganlari, farmon va qarorlardan bizga barcha sharoitlarni yaratib berayotganlarni turib desak mubolag'a bo'lmaydi. Agar bir oddiy til bilan aytganda, avvallari mana shu murabbiylar, futbolchilar o'zlari yugurib, biletigacha o'zi olib, o'zi bir maydon qidirib, bir tayinli bir o'quv yig'im mashg'ulotlari o'tkazmasdan musobaqalarga tayyorlanishgan bo'lsa, bugungi kunda mana hurmatli prezidentimizni mana shunday qo'llab-quvvatlashlari bilan, barcha sharoit yaratib berishlari bilan bular faqat futbol o'ylashyapti.
Fakat o'zini o'ynash kerakligini, o'zini tayyorgarlik jarayonini o'ylashyapti ve barcha sharoitlar yaratilgan. Shuning uchun yana bir marta biz xalqimizga katta rahmat aytamiz va futbolchilarimiz ota-onalariga rahmat aytamiz va albatta bunday g'alabalar davomli bo'ladi hali O'zbekistonda. Bu faqat boshlanishi va biz Xudo xolisa ko'p-ko'p terma jamoalarimiz bilan birgalikda mana shunday jahon chempionatlariga chiqib, olimpiadalarga chiqib, xalqimizni azaliy orzusini amalga oshirish uchun har kuni birgalikda, ahillikda mehnat qilishda davom etamiz. Rahmat. Albatta Dilchotaga bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Hozir Ashar aka bir savol bilan yuzlanmoqchiyim sizga. Biz terma jamoalar miqyosida milliy terma jamoa yoshlar, o'smirlar bo'lib, umumiy Osiyo chempionatlari finalda 5 marotaba ishtirok etgan ekanmiz terma jamoalarimiz. Albatta qaysidir etapdagi jamoalar, o'smirlar, yoshlar jahon chempionatlarida ham ishtirok etishgan. Va albatta Indoneziyada bu yilgi bo'ladigan jahon chempionatida shuncha o'zbek futbol muxlislarini nima deydi, ko'z o'ngida bir narsani aytmoqchiman. Yigitlar, sizlardan shunchaki ishtirokchi emas, albatta eng kamida finalchi bo'lib qaytishingizni kutamiz. Shuni niyat qilamiz. Sizlarga omad yor bo'lsin. Hamisha har doim sizlarni qo'llab-quvvatlashga, muxlislik qilishga tayyormiz yigitlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmatimiz. Barbaka bitta narsa shu yerda nima deydi? Shu 5 marotaba Osiyo chempionati finallarida ishtirok etgan degan bo'lsak, futbol murabbiylarimiz ichida yagona inson 2 karra chempion bo'ldilar. Va albatta hozirgi kunda o'zbek futbol muxlislari orasida, mutaxassislari orasida o'zbek Ancelotti deb atashyapti. Ravshan aka Haydarov. Men so'z bermoqchiman hozir. Va aytib o'tish kerakki, yagona murabbiy O'zbekiston futbol tarixida 2 karra Osiyo chempioni bo'lgan. Ravshan aka, assalomu alaykum. Sizni ham tabriklaymiz akajon. Mana shu g'alaba. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor hammani shu tarixiy g'alaba bilan tabriklayman. Albatta bu g'alaba o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Buni tagida ancha katta mehnat yotibdi. Bu albatta birinchi navbatda bu yigitlar biz o'zi baxtli zamonda yashayapmiz. Xudoga shukr, mana men ikkinchi marta jahon chempionatiga chiqyapmiz. Ikki marta Osiyo chempioni bo'ldik. Shu hamma yutuqlarimizni tepasida albatta bizni yurtboshimiz shunday sharoitlar yaratib berish bilan e'tibor bilan qaraganlari zaminda yotibdi bu yutuqlar hammasi. Yigitlarga rahmat. Men shu fursatdan foydalanib ularni tarbiyalagan ota-onalariga, yoshlikda tarbiyalab topib o'stirgan murabbiylariga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Albatta xalqimizni yana bir marta bu yutuq bilan tabriklayman. Mana hozirgi kechki o'yinda bu baxtli bolalar, yigitlar o'zimizni prezidentimiz, davlat rahbarimizni qo'lidan bu kuboklarni olish bu aql bovar qilmaydigan narsalar. Rahmat. Endi shu bayram bugun erta davom etsin bularni hayotida. Inningdan boshlab mayli yana maydonga va shu tayyorgarlik jarayonlari jahon chempionatiga tayyorlanishni davom ettirishimiz kerak. Ravshan aka, o'zbek futbol muxlislari nomidan bir narsani aytamizki, biz sizlarni Xudo xolisa shu Indoneziyadan ham jahon chempioni bo'lib qaytishingizni kutib qolamiz. Xudo xolisa omad tilab qolamiz. Mana bir narsani xohlayman, Xudo xolisa kelajakda ichimizdan Messi, Ronaldo chiqib, mana Abbos oldiga kelib, Messi mana shu Abbos bilan, Otabek bilan, mana shu yigitlar bilan tushsin o'zi kelib, O'zbekistonda shunaqa futbolchilar bor ekan, bilmagan ekanmiz deb kelib, bitta rasmga tushib ketsin o'shalar. Bekor ana shu paytlarda bormagan ekanmiz desan. Lekin Indoneziyaga Xudo xolisa biz boramiz, bagajda bo'lsa ham olib ketasiz deb umiddaman. Biz borib O'zbekistonni qo'llab-quvvatlab o'sha muxlislik qilamiz. Muxlislik qilamiz. Muxlislarimiz uchun o'ynaymiz. Iqtidorlarimiz juda ko'p. Mana bu yigitlar qancha chig'iriqlardan, konkurrentlardan o'tib, tanlovlardan o'tib kelishgan. O'ylaymanki, tanlov noto'g'ri bo'lmagan. Hali o'sha jahon chempionatlari oldiligida juda katta yo'l turibdi. Albatta, yotibdi. Katta futbol. Asosiy maqsad albatta bizni o'zbek futboli milliy terma jamoa o'yinchilariga aylanish, katta futbolchi bo'lish. Bu qadamlarni deb ochasiz deb o'ylayman.
Va o'sha siz aytayotgan futbolchilardan kam joyimizda yo'q. Xudo xolasa erishamiz shu. Albatta, albatta. Kam joyinglar yo'qligini Roshan aka isbotladinglar Osiyo chempionatida. Boisi o'sha sharhlar davomida biz kuzatdik. Favorit, favorit deya Koreya, Yaponiya, Avstraliya kabi davlatlarni haqiqatan ham muxlislarni ham qo'rqitib sharhlovchilarimiz takrorlab turishdi. Bot-bot. Lekin ular bizi termamiz oldida ip yecha olmadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ayniqsa yarim final uchrashuvini men shaxsan o'zim o'yingohdan turib kuzatdim-da. Men bemalol aytdimki, shu o'yinni ko'rib turib yana 1 soat o'ynasak, yana 1 soat ham ulardan ustunlik qiladi. Sababi haqiqatda oldin biz futbolchilarni hali bir taym yuguradi, undan keyin kuchaydi. Mana 5 taym ham yuguradigan yigitlar mana chiqdi oxiri. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin shu bolaga gap yo'q ta'm berdi. Bitta ham gol o'tkazmadi. Bitti Avstraliya'da endi uzaqdan keldi da ular o'tkazmadi. Bitti. Charchagandi burası. Yo'q, u payt uydan telefon bo'lib qolganda qarab qo'ydi. Lekin baraka topa Otabek mana shu bolaga biz adash gap bo'lishi mumkin. Eng zo'r varatar bu bola haqiqatan ham pashalim o'tkazmaydi. Hech bo'lmasa. Eng shap olib qaytarib yuborib. Ana ular kelib qayqa tepsam ekan deyapsa, bunda kelib qayqa tepsam ekan. Baraka topga jonim. Treneringa rahmat. Albatta ushbu darvozabonimiz Dilshod aka, u 20 Osiyo chempionati ushbu musobaqasining eng yaxshi darvozaboni. Turturjon, gap bo'lishi mumkin emas. Otabek. A bo'yam o'zim baramaganda. Ay, gap yo'q. A bundan qanaqa to'p o'tadi? Qanday turchi Otabek? Ko'ryapsiz. Bu boladan. Hali kimde pastdan qarasang ancha payt tugamar ekan. Lekin baraka top haqiqatan. Oldin Roshan aka siz aytdingiz-ku, sharoit bo'lmagan. Rostdan ham sharoit bo'lmagan. Stadionlar yo'q edi ilgari, ko'chaga ikkita sharoit bo'lganda sen futbolchi bo'lib ketardingda. Jib turgin. Ikkita tuflini yoki toshni qo'yib tepardikda, qo'l yetgan joygacha gol hisoblanardi. Ey hisob. Hozir qaysidir mahallaga borsang, hech bo'lmasa kichkina-kichkina chiroyli qilib, gazondan qilib, ana chiroyli sunniy stadionlar bor. Yoshligimizda futbol o'ynagandan ko'ra ko'proq gol bo'ldimi, yo'qmi, shuni sportga ko'proq vaqt sarflardik-da. Tosh tepasidan ketadi, yonidan ketadi. Ha, u payt uglavod out bo'lmasdi. Qishloqda shunaqa-ku, oldin shunaqa bo'lardi, chiziq hech narsa yo'q. Faqat ikkita varata, varata bunda ham turib qolishi mumkin edi-da. Ko'cha qiyinchiroq bo'lsa, aynan bitta varataga ham o'ynaganmiz. Ha, bitta varataga. Bitta varataga. Tupik ko'cha bo'lsa, bitta varataga ham o'ynaymiz. Bayram bayramdek bo'lsin o'rtoq. Hozir umuman yaratilgan imkoniyatlar va mana shunday imkoniyatlar samarasida biz natijalarga erishyapmiz. To'g'ri aytdinglar. Hozir qarshi bo'lmasanglar, bayram bayramdek bo'lsin. Albatta. Biz sahnamiz markaziga Esralamizning yorqin yulduzi betakror ozoda xonim Nursaidova taklif etmoqchimiz. Mavzilerden sada birgen tulkın tulkın tutrağıdır Dinle hikmet söyleyotken azın çınav yaprağıdır Mavzilerden sada birgen tulkın tulkın tutrağıdır Bu timur bir dünyadır, timur melek niyahıdır Tumar isim surağıdır Şırak mindi yağdır Bil bağlar çağdır bu Uzlu çağlar çağdır Bir şey gündeme
may günler 15 degende ay tular toy çağların kam toy bular meyseler buğday bular buğdayların şırmay bular ciraza uyğansa eğer 15 degince soy bular senge küç vergen babalar pak yut prağıdır belini bağlar çağıdır bu Uzun çağlar çağıdır Davra derdin tör senge Bunu dəzir zil haqlı yesen Allah'ın dinzi yüküsen Ahli yalar ahli sen Vakti bursan bir vuri Yerdir bulup vakti sen Kulum son beyrağıdır Ariyat bir mağıdır Uzun digen namin var Ruhin var, arin var Beşiginde dömeriz Arkinde babrin var Uzbek degen namin var Ruhin var, arin var Beşiginde dömeriz Arkinde babrin var Temur Malik'nin ahdır Tomaris'in surahdır Hamşıraklı'nın niyahdır Bilme bağlar çağıdır bu Uzun çağlar çağıdır Uzbek degen namin var Ururin var, arin var Kırbeşikte Tomaris Sarpıda babrin var Uzbek degen namin var Har beşikte tomariz, har üyde babarim var. Azada halim Nursa'ydı be! Mat! Rahmat. Yigitni sizlarga kattakon rahmat. Men fursatdan foydalanib bir gapirmoqchiman. Endi ja futbol ishqibozi emasman, lekin futbolni sizlar o'ynagan futbolni mazza qilib ko'rdim. Aytadiki, bu daqiqalarni biz o'zbek xalqi necha yil kutgan, to'g'rimi? O'ylaymanki, bu hali boshlanishi. Jahon chempioni bo'linglar. Biz haqiqatan iftixor sezdik, iloyim g'ururlandik sizlar bilan. Bir san'atkor sifatida bir mana shu yurtni bir oddiy fuqaro sifatida sizlarni g'alabangizdan g'urur tuydik. Sizlarga kattakon rahmat. Jahon chempioni bo'linglar xudo xolisi. Biz kelib shunaqa qo'shiqlarni aytaylik sizlar uchun. Bravo. Endi kayfiyatni ko'taramiz. Bitta sho'x qo'shiqlar o'ynaylik hammamiz. Albatta, albatta bo'lmasa bo'lmaydi. Sportchiligingizda. Ha, men shu yoqda. Qani ketdik bo'lmasa. من عاشق و دیوانه لایانم ازم هم سیزمی نرمقلی بود تلم یمان خفقل قوی من بلمی دل به من عاشق و دیوانه لایانم ازم هم سیزمی نرمقلی بود تلم یمان خفقل قوی من بلمی وای حفا بلم جانم شان حیرم من تلم زهر Yamansan, yamansan,
yaxshisan men yomon arazlaringni unutaylik ikkimiz ham uchamiz uchar mayli endi kel yarashaylik sen yaxshisan men yomon arazlaringni unutaylik ikkimiz ham uchamiz uchar mayli endi kel yarashaylik hey voy hafa bo'lma jonim Sağ yana bir bor sizlarga rahmat. Kelayotgan bayramingizlar qutlug' bo'lsin. Rahmat, rahmat, rahmat Ozlibi. Sağ bo'ling. Salomat bo'ling. Ishlaringizga omad. Maza qildik. Yigitlar qandaysizlar? Maza o'tiribsizlarmi? Zerikish yo'qmi asosiysi? Endi o'tirib tura bo'laman. Men shu peredachani hozir ko'rib kelyapman-da, shu jahlim chiqib sraz kirib ketdim Zo'rtibega. Chunki mana shu mehmonlarimiz ko'proq gapirishni xohlayapman-da men. Men hozir mana shu yonimdagi ovozi menga o'xshagan operachi yigitga yuzlanmoqchiman. Turing, turing og'a, siz siz operan nola bilan aytasiz, bu yoq rep qilib aytadi-da. Siz ana boshqardingiz-ku, dirijor bo'ldingiz-ku. Bunyodkor Sonyonda duk duk gol, duk duk gol. Men O'zbekiston. Men undan ko'ra hozir gapiray yigitlarimiz. O'zbekistonni bersin, kelishdikmi? Bo'ldi, shu narsaga hozir kechirasiz meni, kechirasiz, kechir. Bir daqiqaga kechirasiz. Sabab bizni ham o'zimizga yarasha futbol qoidalari bo'lganda, televizion qoidalari bor. Ozgina qisqa boramiz kelam. Bizda out, reklama. Shu yoqmaydi, shu bola. Kechirasiz, men boramizlar, iltimos. Reklama.
Anaka. Menden otamız. Çartoq sularını için ve maza kılın. İndonezya'yı için. Çartoq su... Aziz dostlar, mana kelgan joyimizdan davom etamiz. Hozir esa o'sha stadionni dirijori, shogirdim Chesnokov Piyozovga navbat beramiz. Ustoz, rais bo'lib so'z bergan uchun rahmat. Endi men qisqa qilaman. Yigitlarimiz bilan hozir kelishib oldik. Mana gapdan keyin nima deyishni bilishadi. Bizni vatanimiz O'zbekiston. Bizni jamoamiz O'zbekiston. Uzbekistan! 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 Stadyonda qiladigan hunarimizni albatta ko'rsatib beraylik, qisqa qilib. Qani, qani? Qani? 1, 2, 3, nasralik, ketdi! Şirin zabonim salmadi. Şunaqa nazar muxlislar o'rgatamiz. Muxlislar shunaqa qilib o'rgatib olamiz. Otash, xuddi shu voqea bir necha yil oldin Dubayda stadionda O'zbekiston futbol o'ynayapti. Bular borishgan, kiyim olganlar, nasralik kiyimlar kiyib olganlar. Xuddi shu qo'shiqda birinchi arab millati qarab turdi-da.
tushunmadi nima bo'layotganini. G'ayra, g'ayra, reportaj o'zgarmayapti. G'ayra, g'ayra, damba-dam bu yoqqa o'tib ketdi. Dukur, dukur, dukur. Yana g'ayra, g'ayra, dam. Uchinchi o'tayotganda arablar ham qo'shildi. G'ayra, g'ayra. Siz virussiz. Ustozimiz kuchli ustoz. Abdurahmon aka, lekin agar xohlasanglar uxlamaysiz, bir kuni ham bo'sh, sostav bor ekan. Bemalol kutamiz lekin. Lekin bir tane arzda futbolcularımız var, şunu kısık duruştuk ki bütün stadyonunu boş karıp durduğuyla gap buluşu mükemmel. Fan kulübü azaları gap. Avala halkımızga rahmet, halkımızga. Çünkü şimdi bir neçe yıl aldım, bir üç ilçe aldım. 58-86 degen karar çıkan, prezidentimiz şahsen özleri bunu kol koygeller. Muhlislik madaniyatını yüksek derecede op çıkış bu içi, uşanı, yani futbolda rivojlantırış bu içi, uşanı içi girgen. O'sha qarordagi narsalardan birma-bir qadamma-qadam olib boryapmiz. Ustoz qayerga ketib qoldingiz? Men yo'q. Olib boryapmiz va shu bilan mana shu muxlislarni ko'rdingiz-ku. Birinchi o'yindan oxirgi finalgacha bir daqiqa soniyaga ham muxlislarimiz tinmadi. Bizga 20 kishi, 30 kishi nazorat qilishimiz mumkin, lekin 35 mingta odam bir tani bir jon bo'lib. O'zim emas ekanda, shunchaki baqirib turishaman, mashaqqati bor ekan. Mazza, mana sizdan baqirib 3 kilo ozib ketdim. Gap bo'lishi mumkin emas. Jinsbek aka, o'zingiz. Rahmat, rahmat. Endi bir bana yigitlerge savalım bu arada. Kanı bizi 6. numarada oyunda gen yigitimiz kaysı Ravşan ağa? 6. numarada gen? Siz mi? Evet, turing, turing. Bir sizi bir bağırımge basıp koyun kelin. Ah, hey, rahmat. Sizi bir cek hürmet kıp koldum. Bana şimdi Ravşan ağa katta rahmat. Beni taklif kılgeniz için. Başıda şu oyunu başıda. Gimin, Uzbekistan Respublikası Gimin'ni aytıp şu oyunu aç beruvdim, şu ayağım yengil bo'lsin, oxirgacha yutsin deb balet qildim va mana şu 6-chi nomerdagi ismingiz Jahongir sizga men muxlis bo'lib qoldim. Nimaga shunaqa oq ko'ngilsiz ha? Bilmasam endi. Kelayotgan futbolchilar bor-u? Suriya bo'ladimi? Ana Koreya bo'ladimi? Buni oq ko'ngilligini ko'rib to'pni berib qo'yaveradi-da. Unday ko'rib, o'zimiz jo'qar ekan. Bu o'zi ham oq ko'ngil ekan. Kelayotgan to'p bo'lsa, mana mana marhamat, marhamat deb berib qo'yaverar ekan o'zi ham. Jam nervimga tegdingiz-da. Jam bir payt zo'r olib qo'yasiz. Meni ayolim aytadi, mana shu oq ko'ngil ekan yigit. Malades shu futbolchi bo'ladi deydi. Rahmat, sağ olun. Zaşitliklerimiz zor bitti. Gap buluşun bana. Ama yedinci nömer kanı, yedinci nömer. Yedin. Siz rakam marakam gaplaşı olan şekilliğe hazır. Bir ayak gelin, ayak yakışı mı, ayak yakışı mı? Travma kattık bulmadı mı? Yo, yakışı olmaz. Zor mu? Senin için biz yürek zor kalıyor. Keyin ahirge oyunda Ravşan aka sizi çıkarmadı birinci tayımda. Yedinci nömer kanı da uzlayıp, onu çıtı kurduk, başkasını kurduk, hamması zor oyunu yaptı. Sizi görmeye kaldık, şu bola bir nasıl bulmadı mı ki? Kattık travma bulmadı mı şimdi? Ya, hamdası yakışı olsun. Siz için kursam ben. Çünkü siz zor oynadınız, hamma zor oynadı. Buna 13. rakam kattılar, 13. 13. yok mu? Ne mi bu kaldı onge? Ben kadar size 6. asırımken maili tutuklarım ki konuşuyorsunuz. Yok da ben yürüp sağdım. Ben aşağıda hakikaten rahmat çünkü ben ahirki minutlarda, 90. minutlarda yüreğim şöp toktap kaldı. Rahmat sizi. Siz bilmadım endi qanaqa durdingiz u yerda. Hayajonlar 90-chi minutdagi sal qoldingmi, sal qolishiga? Ishimiz shu, hayajon bo'lsa ham miya ishlab turadi. Natija. Oxiri natija. Qanday holatda bo'lishimiz muhim emas u paytda. Natijaga yetib erishsak, o'shanda keyin dam olamiz. Shu bolalarni 130 daqiqa adashmasam 120 daqiqa 120 daqiqa 130 qo'shimchasi bilan shunaqa darajada tayyorlabsizki bolalar bittasi ham charchagani bilinmadi. Bolalar yo charchadimi yo? Endi charchoq bo'ladi albatta, lekin 35 ming muxlisimiz qo'llab-quvvatlagan turgan paytda ichki imkoniyatlarni ham ishga yurg'izib yuborishadi. Bu yigitlar shunaqa. İnsanın içki imkaniyatlarını hala hiç kim bilmiydi. Şunun için bu potansiyeli yukarı hala. Bu elbette bulan tergerliği, bizi cismani tergerlik bu içe murabbilerimiz. Yakşı işler, maşını fundament kılıp tayarlap koyuyor. Bunu çıkarış geri. Çıkarışta muhluslarının hizmeti kodda. Eyvah!
Rahmat. Jenisa. Men baland baqirgani men bo'ldim-da. Rostini Ravshan aka bilan o'rtog'i bo'lib, hozir futbolist bo'lib ketmoqchiman. Chunki bolalarni oxirida oyoqlar tortib qolganlarni esimda. Chunki faqat siz futbolchi bo'lib ketmagan. Endi tushib boshladik. Sizlarga katta rahmat. Qatta gol deb baqirgan kimni eshitgan bo'lsangiz, men shu o'sha. Hamma zo'r ishlarni siz qilasiz, keling yoniga. Assalomu alaykum. Ayni chog'da biz mehmonlarimizga yuzlanib, ularning fikrlari bilan o'rtoqlashishimiz kerak. Davramızda O'zbekiston Milliy Media Assotsiatsiyasi raisi va shu bilan birgalikda O'zbekiston Jurnalistika va Ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori professor janob Sherzodxon Qudratxo'ja o'tiribdilar. Marhamat Sherzod aka, umuman chempionat va shu bilan birgalikda butun O'zbekistonga tarixiy g'alabani olib kelgan bir holat xususida ham alohida to'xtalib o'tsangiz bo'ladi. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Mana hozirma yigitlarga qarab havosim kelyaptida. Chunki juda baxtli 20 yoshlar, 20. Men yoshim 49 da. Ikki barobar mana bizdan yosh hozir. Roshan aka. Endi siz yaxshi bilasiz, o'zbek futbolining tarixi yuksalish ham bo'lgan, juda pastga tushish ham bo'lgan. Mana esimda 2017-18 yil press-klub qilganmiz Roshan aka. Sizlar kelgansizlar, kimlandir o'ynash kerak edi va juda katta ishonch bildirdingiz. Bizga shu press-klub qilmanglar deb ko'p rahbariyat chiqqan. Bu yutqazib qo'yadi degan futbolimiz uchun eng og'ir payt bo'lgan. Juda og'ir payt. Lekin bugun ko'ryapmiz, bu shu og'ir payt o'tib, bugun o'zbek futbolini yana bir yuksalishi. O'sha bizni mashhur hamma bilgan mana Paxtakor ko'zimiz oldiga keladi. Afsus, shu aviahalokatda yo'q bo'lgan. Va o'zbek futbolini tarixi bugun qaytadan tiklanayotgan bo'lyapti. Mana hozir Jenizbek aytdi, sizlar qayerdan kuch oldinglar? Chunki o'zi bo'lmadi o'yin, kuchli o'yin bo'ldi. Men o'ylayman, mana shu kuchli yigitlar O'zbekiston prezidentining tashrifidan oldi. Chunki O'zbekiston prezidentini kelib, shu yerda o'tirishlari, shu yerda sizlarga uchun jon kuydirishlari, bu butun nafaqat sizlarga, bu butun xalqimizga, millatimiz hamma birlashdi va o'sha o'yinda yutmaslik ilojisi yo'q edi. Men bilmadim, men o'yladim. Men boshqa narsa o'ylagim kelmadi, ochig'i. Chunki prezident kelgandan keyin, davlat rahbari qo'llab turgandan keyin butun stadion to'la. Ko'rdinglar, u chipta sotib olish ham o'zi bo'lmadi. Va televideniyada hamma yopishib qolgani, hamma kutgani, sizlarni boshqa yo'lingiz yo'q edi. Bu boshlanishi, men o'ylayman, mana hozir ko'rsatuvni boshida juda yaxshi iqtibosdan boshladinglar, Ma'ruf Xo'ja. Dilshod aka, Otabek aka, o'sha prezidentimizni, adashmasam, Alisher aka 4 yil, 5 yil ilgari aytgan gaplari. Ya'ni o'zbek futbolida o'sha endi buni ham tan olishimiz kerak. Bu nimaga bizda g'alabalar, yaxshi yutuqlar bo'lmadi? Chunki bizda tanish bilishchilik bo'ldi. Bizda endi ochiqni aytamiz, korrupsiya bo'ldi. Ba'zi holatlarda shu adolat prinsiplari yo'qoldi va bolalarda ishonch yo'qoldi va seleksiya yaxshi bo'lmadi. Seleksiya yaxshi bo'lmagandan keyin 36 millionning ichidan shu 12 ta, 11 ta odam olish ham qiyin bo'lib qoladi-da. Lekin bu davr orqada qoldi. Mana men bugun hozir o'sha prezidentimiz gaplarini ko'rib, ko'rsatuvni boshida e'tibor berdimki, bugun mana shu muhit yo'q bo'lgandan keyin, shu muhit o'zgargandan keyin bu mana Roshan aka 4-5 yillik futbolda mana Roshan Haydarov sizlar janobsiz ham vaziyat o'zgaryapti, ko'ryapmiz. Va men bog'layapmanki, o'sha nafaqat futbol, bu O'zbekistonning iqtisodiyoti bo'ladimi? O'zbekiston siyosatimi? Ochiqlik bo'ladimi? Yo, bizning sohaga erkinlik, so'z erkinligi bo'ladimi? Dastlabki natijalarni beryapti. Men ilgari tasavvur qila olmayman. Masalan, shu Zo'r TV de telekanalida mana hozir 2 soatdan oshyapti, shu ochiq, erkin suhbat bo'lishini. Bu ham bir zamonimiz alomatlari. Mana hozir O'zbekiston juda muhim bosqichga kirdi. Bu O'zbekistonni o'sha konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha. Hozir biz gaplashib o'tiramiz. Endi konstitutsiyamizda yoshlarga alohida e'tibor ko'p bo'ladi. Sportga e'tibor ko'p bo'ladi. Men o'ylayman, mana shu yangi avlod, mana shu islohotlar yangi O'zbekistonni farzandlari. Va juda istab qolardikki, hozir men Facebook'ga qo'ydik. Ko'pchilik istayapti, yoshlar yulduz bo'lib qolishmasin. Yoshlar to'xtab qolishmasin. Yoshlar yana jahon chempionati kutyapti dedingiz mana hozir va bizni yoshlarimizga juda umid ko'p. Va aytishyapti, endi ko'proq o'zlarini ustida ishlashsin. Ertaga yaxshi-yaxshi mana mukofotlar olasizlar. Ertaga yaxshi bir bayramlar bo'ladi. Lekin baribir hali sizlarni oldinda juda katta ish kutyapti. Mana futbolga trenirovka kerak bilamiz, Roshan aka chaqirib turadilar. Juda og'ir. Aslida futbol juda mashaqqatli. U o'ynaganda chiroyli ko'rinadi, lekin uning orqasida qancha ter to'kiladi, qancha sizlar shu o'tni dablasini chiqarasizlar, qancha yiqilasizlar. Hozir mana menga aytdilar, Roshan aka, qaysi birlari kecha ukol qilib chiqdi? Polat Xo'jayev. Polat Xo'ja kecha o'yinga oyog'iga shu ukol olib chiqqan. Og'riq bo'lgan. Lekin shu bolamiz o'ynadi mana.
Ve sizlerine hali cüdü uzak yol kütü yaptı. Bu da kolaysa hali sizler başka, yani 20 yaşmaz, başka katta futbolda oynayışıyla kere. Maşun için öyleyim ben, bugün Uzbekistan Alişir'deki doğru yoldan kete yaptı. Bana bunu barbar futbolu hem siyaset gibi alıyoruz, çünkü bu hem katta narsa. Az itibar verdiyle ama Sevara Nazarxon'u, yok ki bana ikinci koşuğdayım, Azadexon'u koşuğdı. Biz kimlerle esleyemiz? Solğum sen vatanımda, biz Amir Temur babamızı esleyemiz, Babur'u esleyemiz, doğru mu? Biz Bospotken Uzbek ağır yolu, Muhanna'ya meslendi, Çingiz Han'ın beki gelişi. Bugün dünyada, bana şunu deyip Amir Temur'un küçüğünü görsatış için, bugün başka zaman, 21. asır, bizi bitti, yakışık küçüğümüz bu spor. Bizi küçüğümüz Uzbek'in tarihini görsatış, Uzbek'in namı çıkış bu futbol. Bugün bana şu hoşluğunu, sizler kuzeyden aldı etken de, mahal korup durdum. Bana şu zamanavi kahramanlı. Uzbekistan'ın zamanavi kahramanları bu sizler futbolçular. Ve sizler şunu yakışık bilişiyle gerek ki, sizler bilen biz hayırlaş koklamayız. Kaysman adı, ertege kariyeri zor buldu, bizi çimpiyon bulduk. Yok, bu maşakkatli, bu ağırlığına devam ettiriş gerek. Bize yakı kuraş turlarda Uzbek'le cüde yakışı, boks da yakışı, kuraş da yakışı. Lekin futbolda biz az günde maklamız ki, bize şu parkezi buzamız, halistirili narsalı kopyamız ve şu kopyu kuramayımız, opkamız kisarotki tuyenit maklamı, çerçap kalır. Ben isterdim ki bana şu narsa, şu avlatke has bulmasın. Bu avlat mutlaka başka, tarihi avlat bulsun ve yangi Uzbekistan'ın şu acayip farzantları bulsun. Rahman. Ben bilmadım, şuna kanki bugün geplani etkim geldi, bize cüde gururlanmışlar bile. Ve bildik ki, Cenizbek bu ağır. Bana siz futbolu korupsuz. Maşku bana yanınızdaki iyi git. Boyu 2 metre. Bizi darvaza bağın. Otabek. Otabek. Bana Otabek'e rahmat. Adaş ha. Bu Otabek buna kadar bollayam yok. Açığa. Bana şu biz darvaza bağlarımız 2 metre. Hiç kaçan sizden top atmasın. Daim bana şu en yakışı darvaza bağın bu pirin. O sizi korgan adam havası geledi bana. Şimdi bakayım şu yerde. Ravşan Akige bitti. Birini kıynap durgen savabı geliyordu da. Merhaba. Siz hakem sıfatı da. Bana kariye bilen oynayan payıda. Kimini, kaysı futbolcu bilmiyim onu. Lekin kariyelik. Siz özü futbol gördünüz mü? Turgen payıda da. Turgen joyda bir çimçilap otup gitti de. Bekordan bekor. Oşa joyda hakemge men. Karamaysan mı bu çimçilap otup gitti yaptı. Kimini çimçiladı oşa payıda? Kariyelik yigit. Burası ahırdan notçı. Yok. Top yok yurda. Oyunga nima deyish kerak? Hazırlashgandir. Qayerdan bilasiz aka? O'rtoqodir. Hazırlashgandir. Bo'lishi mumkin futbolda. Bizni futbolchilarimiz shunchalik kuchli, shunchaki bir maydonga chiqqanda vatan shonini himoya qilayotganda qanday borini berib mehnat qilishi shunchalik anaqa eng yuqori darajada olib borishadiki, hattoki kim chimchilasa ham, oyog'iga tepsa ham, bular o'rnidan turib yana yugurib albatta O'zbekiston uchun mana shunday natijaga erishish uchun harakat qilishadi. Lekin bizga hech qanday hakamlarni nimasi ham agar biz o'zimiz kuchli bo'lsak, hech qanday hakamlarni noto'g'ri qilgan ishi ham bizga hech qachon xalaq bera olmaydi. O'zimiz kuchli bo'lishimiz kerak. Tushunarli. Bilasizmi, bitta qo'shimcha, Ma'ruf Xo'ja, mana biz Roshan aka bilan ko'p gaplashamiz. Mana shu yigitlarimizga biz aytamiz, futbolda psixolog roli kuchlidi. Bizda bolalarning o'zligi, o'zbekligini bilish kerak bolalar. Sizlarni bilagingizda juda katta kuch bor. Tomrilarda o'zbekning qoni bor. Mana shu aytilgan madhiyalar, qo'shiqlar, mana shuni bilishingizni xohlardik. Jangga chiqqanda Iroq bo'ladimi, Yaponiya bo'ladimi, Koreya bo'ladimi, ertaga jahon chempionati boshqa millat bo'ladimi? Sizlar bilinglarki, dunyodagi eng buyuk millat farzandlari sizlar. Mana shu sizlarga yordam. Orqangizda shunday xalq bor, shunday prezident bor, shunday yangi O'zbekiston bor. Rahmat sizlarga. Rahmat. Bilasizmi, hurmatli hamkasblar, bir narsani alohida e'tirof etish kerak. Bundan bir 10-15 yil ilgari umuman mana shunday xalqaro musobaqalar, nufuzli musobaqalarni yoritishda xorijiy davlatlardan texnikalar olib kelib, uni translyatsiyasida bir yordam so'ralganda, hozirchi, hozir umuman Bunyodkordagi yoxud o'sha Farg'onada vodiy tomonida Namanganda bo'lib o'tgan o'yinlar, umuman yaqinda o'tgan dzyudo bo'yicha Grand Prix musobaqalarini qaysi telekanalni texnikasi yoritayapti va dunyoga translyatsiya qilyapti? Endi o'zimiz turib olib o'zimizni maqtasak qanday bo'lar ekan? O'zingiz gapirmay turibsiz. Kelinsangiz sayt turing boshqa. I think men aytmoqchi bo'lganim gol deb baqirgan ovoz meniki bo'ladi. Albatta mana shu. Hozir esa sizlar uchun o'sha joyda aytolmagan bir ashulam bor edi. Chempion degan qo'shiq bor, shu qo'shiqni aytmasam bo'lmaydi. Bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Jerisaga marhamat. Biz hozir orkestr keladi, chiqib ketasizlar, maylimi? 80 tog'dan kelyapti hozir. Rahmat. Jerisbek Piyazovdan.
счастье вдруг в тишине постучалась дверь. Неужели ты ко мне верю и не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носило? Все вместе вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Эй! Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорю с судьбой ради этой встречи с тобой. Мёрзя где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Ты пришла, ты сбылась, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Мана бугун футболчыларымыз жахон чемпионатыга чыкты. Шуның белән бергә һәммәйләрне чемпион булганлыгы белән табриклайм. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Эй, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерзя где-то, плыл за моря. Эй, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Как в сказке скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерзя где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно. Rahmat. Gol degan joy. Jenisiga men skripti gap aytaymi? Ha, ayting. Ovozingiz dahshatli. To'g'ri? Mana siz ovozingiz maqtadimi? Bizda ham hozir maqtalanadigan paytda. Reklama. Vahay. Aziz dostlar, tomosha qilayotganingiz Zo'r TV kanali va biz hozir to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz. Bugun uxlamaysizmi dasturini maxsus sonida futbol bo'yicha Osiyo chempionlari
U 20 O'zbekiston terma jamoasi, yoshlar terma jamoasi a'zolari o'tirishdi. Endi hozir men futbolchilarimiz bilan bir suhbatga tortmoqchi edim. Mana bu joyga agar ruxsat bersangiz. Mana darvozabonimiz Otabek Boymurodov va yonlarida mana haqiqatda yigitlarning orqasidan maydonda ergashtirib, qani bolalar ketdik. Biz chempion bo'lishimiz kerak deb o'tirgan jamoamiz sardori Umarali Rahmonaliyev o'tiribdi. Siz kechirasiz, nechinchi raqam tanimasiz? Men 13-chi raqamda o'ynayman. Ha, hali. Bilmayman, nimagadir kingga o'ynaysa o'ynaydi, 5 ta o'yindan biri kassetsada o'tiribman. Siz tushundingiz? Lekin va'da bering. Menga roshonaga aytib o'ynaysan, bir kimas bir kim. Bo'l, bugun ham gapirasan, kim o'tiribdi? 13-chi raqamda o'ynayman. Hozir men Umaraliga so'z bermoqchiman. Shu nima deydi? Endi hozir aytiladigan so'zlar deyarli ko'pchilik savollari ham bir xil, nimanisiz boshqa. Lekin men bitta narsani aytmoqchi edimki, yigitlar, aynan finaldagi atmosferani, o'sha maydondagi muhitni sizlar kutganmidinglar shu darajada bo'lishini va qanaqa taassurotlar shu haqda. Assalomu alaykum barchaga. Kecha kungi tarixiy g'alaba bilan barcha muxlislarni va vatanimiz prezidenti bo'lmoq muhtaram prezidentimizni tabriklab qolamiz. Bizga kecha kuni shunday muhit yaratib bergan muxlislar va muhtaram prezidentimizning tashrifi juda katta jamoaga ruh va kuch-quvvat bag'ishladi. Jamoamiz yanada 2 hissa tayyorgarlikni oshirib, o'yinga bo'lgan mas'uliyatni his qilib maydonda harakat qilishdi. Shu sababdan natija ham o'z aksini ko'rsatdi. Biz o'zbek o'g'lonimiz. Biz hech kimdan qo'rqishimiz kerak emas, faqat olg'a intilishimiz kerak. Biz hozir erishayotgan natijalarimiz dastijena bo'lish kerak emas. Bu degani yakuniy natija bo'lish kerak emas. Biz yana ishlashda davom etishimiz kerak. Oldimizda turgan Indoneziyada bo'ladigan jahon chempionatiga tayyorgarlikni boshlab va vatanimiz sha'nini yana ko'klarga ko'tarib, O'zbekiston davlat borligini futbol tomonlama ham butun dunyoga tanitishga harakat qilamiz. Kim bo'lishi mumkin? Haqiqiy jamoa sardori. Biz startamiz. Startalaringmi? Bo'ldi. Umuman davlatimiz rahbarining tashrifi va siz jamoadoshlaringizda bir kuch berdimi yoki nima deydi, mas'uliyatni yanada oshirdimi yoki hayajon taqdim qildimi? Nima bo'ldi? Ichida nimani bir seza oldinglar? Davlatimizni muhtaram prezidentimizning tashrifiga keladigan bo'lsak, bunday holat hattoki terma jamoa, katta terma jamoamizda ham yuz bermagan. O'shaning uchun biz yoshlar, 20 yoshgacha bo'lgan bolalarni ichidagi qandaydir tuyg'ularni uyg'otib berdi desak, bolaga bo'lmaydi. Biz bor vujudimiz bilan bu o'yinga qaratdik. Bu o'yinni faqat yutish kerak edi. Boshqacha bo'lish kerak emas edi. Albatta, mana shu g'alaba bilan yana bir bor tabriklagan holda bitta savol bermoqchiman. Otabekdan so'ramoqchi edim. Otabek, umuman shu muhtaram prezidentimizni shu Bunyodkor stadioniga tashrifini bilganmidinglar, kutganmidinglar? Shu haqda bir otib, endi sizdan so'rayotganim sababi bir qaradim, shu maydonga chiqqanda birinchi bo'lib maydonni bir qator kuzatar ekansiz. Tepadan yaxshi ko'rinsa kerak edi maydon. Lekin uzoq kuzatdim-da shuning uchun. Shu bilganmidinglar otib, marhamat. Adash, gapiring. Dobriy vechor всем. В первую очередь хочется сказать спасибо нашему президенту за то, что он нашёл время прийти. Это большая честь для нас. А о том, что он придет, мы не знали, и вы правы, я посмотрел наверх, увидел его, и, конечно, это нас замотивировало еще больше. Gap bo'lishi mumkin emas, Otabek. Aynan men maydonga tushganimda ko'rganim uchun, e'tibor berganim uchun shu savolni beryapman. Sizdan yana so'raymiz? Yo'q. Bo'ldimi? Yaxshi. Trenerimizdan so'rayman, men Indoneziyaga boraman. Ravshan aka, bu o'yinchingiz so'rayapti, Indoneziyaga boramanmi yo'qmi yo yana gazetada o'tirib turaveraymi deyapti. Borasiz. Lekin baribir jamoani kayfiyatini ko'taradigan bir inson kerak edi. Ha, demak, bormoqsan, nima qilib bo'lsa ham jamoa. Jamoadan da bo'lsa ham ketasan. Yo, mana o'ta berib turdi, bora. O'chim men borman-ku. Ha, men borman-ku. Gol, gol deb tursam bo'ldi. Shuncha gol bo'ladi desam, gol bo'lyapti. Va albatta bugun studiyamizda U20 Osiyo chempionatining eng yaxshi o'yinchisi. Kelinglar, bugun zo'r tvidamiz. Eng zo'r o'yinchisi Abbosbek Fayzullayev. Oho! Marhamat, Abbosbek, sizdan ham bir eshitaylik. Yana boshqatdan tanishtir. Abbosbek qayerdanligini. Ha, bo'l, tushundim hozir. Aziz do'stlar, so'z Osiyo chempionatining eng zo'r o'yinchisi. Sirdaryo viloyati Sayxun tumani farzandi Abbosbek Fayzullayev. Rahmat, rahmat. Abbos endi gapirdi. Marhamat, Abbosbek. Assalomu alaykum barchaga. Avvalambor butun o'zbek xalqini, butun O'zbekistonni kechagi chempionlik bilan tabriklayman. Menimcha o'zbek xalqi bu chempionlikka munosib edi.
va biz shunga yarasha harakat qildik. Avvalambor stadionga kelib qo'llab-quvvatlagan prezidentimizga rahmat, ota-onamizga va qo'llab-quvvatlagan barcha muxlislarga rahmat. Biz ular uchun jonimizni berdik maydonda, borimizni berib g'alabaga o'z hissamizni yaxshi qo'shdik deb o'ylayman. Lekin biz bu bilan to'xtab qolmoqchi emasmiz. Oldimizda hali juda katta ishlar bor. Bu uzoq bir yo'lning boshlanishi deb o'ylayman. Indoneziyada bo'lib o'tadigan jahon chempionatida bundan ham yaxshiroq o'yin ko'rsatib, munosib natija qayd etib, yurtimiz bayrog'ini bundan-da ko'klarga ko'tarmoqchimiz. Xo'yr. Rahmat. Demak, bizda yana mehmonlarimiz hali ko'pchilikni tashkil etishadi. Yoshlar siyosati va sport vazirining birinchi o'rinbosari, Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev janoblari, marhamat. Umuman kechagi g'alaba sizni o'zbek farzandi sifatida qay darajada ruhlantira oldi? Albatta, osmonlarga uchishlik bir bebaho bir ne'matni berdi deya ayta olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli ishtirokchilar, mana shu qahramonlarimiz, futbolchilar. Bir narsani aytish kerak, mustaqil O'zbekiston tarixida yoshlarni bunchalik ko'p e'tibor berilishi, ularni qo'llab-quvvatlanishi, ishonch sifatida qaralishi shu oxirgi yillarda juda katta e'tibor bilan boya konstitutsiya haqida gapirildi, yoshlar bo'yicha alohida sport bo'yicha ularning ijodkorligi, salohiyati rivojlanishi bo'yicha juda ko'p bilan mamlakatlarga qaraganimizda futbolni fundamental o'sha yoshligidan rivojlanib kichkina-kichkina bolalar eng chekka qishloqlardan orzu qiladi yulduzli o'sha darajasiga chiqishi va har kuni mehnat qiladi. Juda ko'plab shunaqa futbolchilarning hayotiga, taqdiriga qaralsa, oddiy oilaning farzandi bo'ladi. Va ularni bitta narsa juda qattiq ruhlantirgan bo'ladi, o'sha holatdan chiqib yaxshi hayotga intilish. Bitta narsa bor bu joyda juda ham muhim narsa, mehnat. Men bitta gap har doim o'zimga shior qilib olganman, bolalarimizga ham shu narsani boy Sherzodxonaga ko'p ta'kidladilar. Juda muhim omil. Ronaldo haqida ham, Messi haqida ham ko'p maqolalar o'qilsa, bitta gap har doim aytishadi. U har doim trenirovkaga hammadan birinchi kelardi, hammadan oxiri ketardi. Ya'ni hayotda bizni chempion qiladigan. Nimaga men bu gaplarni aytganimning sababi O'zbekiston o'zi bitta katta mamlakat sifatida ko'p hurmatli prezidentimiz aytadilar, katta xalqqa aylanyapti. 35 million aholi, yaqinda 40 millionga chiqamiz deb ko'p minbarlardan shu narsani aytibdilar. Buni tagida juda katta ma'no bor. 40 millionlik xalqni tinchlikda, omonlikda eson saqlab turish mana shunaqa katta tadbirlarda, katta finallarni O'zbekistonda o'tkazish o'zi emas. Buni mamlakat o'tkazish uchun avvalambor bunaqa iqtidorlarni seleksiya qila olishi, ularga yetarli sharoit qilib berish kerak. Bizdan talab qilinadigan mana shu yoshlar bo'lib rivojlanib kelayotgan hamma avlod bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Hamma o'zining sohasida zo'r bo'lishi kerak. Futbolchimi zo'r bo'lishi kerak. Darvozabon o'zini yo'nalishsa zo'r bo'lishi kerak. Hujumchi o'zini yo'nalishsa zo'r bo'lishi kerak. Kecha biz futbolni ko'rganda ham kuzatib o'tirdikki, bitta narsa eng muhim narsa o'zbek farzandi sifatida eng chekka qishloqdagi bolalar ham bularga qarab havas qilishdi. Endi bularning hayoti ularga o'rnak bo'ladi. Endi futbolchilikni mas'uliyati nimada bo'ladi? Oldinga qarab intilish, iloji boricha mana shu iqtidorni so'ndirib qo'ymaslik, har xil kichkina maqsadlar atrofida o'rlashib qolmaslik kerak. Eng muhimi katta maqsad sari, katta g'alabalar sari intilish. Mana boya munosib taqdirlanadi deyishdi, yangi imkoniyatlar beriladi deyishdi. Hammasini imkoniyat qilib beriladi. Faqat bitta narsa o'zimizni qo'limizda, hech kim kelib buni bizaga qilib bermaydi. Shu futbolchilarimiz o'zini qo'lida jahon chempionatida ham o'zini ko'rsata olish. Mana yoshlar yo'nalishida eng ko'p mana shu e'tibor berilgan narsa ham mamlakat qachon taraqqiy topadi, qachon mamlakat kuchli bo'ladi desa, qachonki iqtidorlarni to'g'ri yo'nalishda to'g'ri yo'naltira olsak. Bular mana shu iqtidorlarning yangi siyosatda namunasi. Agar bular to'g'ri ketsa, odamlar ertaga ishonishni boshlaydi. Mana deydi, chempion bo'lgandan keyin mashina berildi, qo'llab-quvvatlandi, yangi imkoniyatlar berildi. Lekin sinib qolmadi, demak, chiqarilgan qaror o'ylab chiqilgan ekan, to'g'ri bo'lgan ekan, siyosat to'g'ri bo'lgan ekan deydi. Endi biz oldimizga qo'yadigan maqsadimiz ham butun yoshlar jamoasi sifatida berilgan ishonchni to'g'ri qabul qilib, o'z ustimizda ishlab, yangi marralarni egallashdan iborat. Va shuni butun O'zbekiston yoshlari mana hozir 20 millionga yaqin yoshlar. Bularni hozir biz kumir deb qarayapmiz. Endi oldindagi maqsad faqat shu mehnat orqali yangi natijalarni qo'lga kiritish. Rahmat. Bilasizmi, Dilshod aka, Otabek aka, umuman 4 yillikning yirik nufuzli musobaqasi Olimpiya o'yinlarida umuman terma jamoamiz a'zolari, ya'ni futbol bo'yicha terma jamoamiz a'zolari u qadar yaxshi o'yin ko'rsata olishmagan. Va nazarimda Oybek aka hozir mana shu yerda o'tiribdilar.
mana shu komanda haqiqiy olimpiadachilar bo'la oladi degan bir fikrdalar, to'g'rimi? Yonimizda mana O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi bosh kotibi Oybek Amirov janoblari, marhamat Oybek aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Oybek aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Juda ham to'g'ri fikr aytdingiz. Hozirda bizning sportchilarimiz shu kungacha yaxshi qatnashgan emas, umuman futbol bo'yicha jamoamiz olimpiada o'yinlarida qatnashishga erishmaganmiz hali. Bu bizning asosiy maqsadlarimizdan biri. Xudo xolasa 24-yil Parijda bo'lib o'tadigan olimpiada o'yinida hozirgi kunda olimpik jamoa sifatida tayyorgarlik ko'rayotgan olimpiya terma jamoamiz ko'rish niyatimiz bor. Bu uchun barcha sharoitlar yaratilgan va o'ylaymizki, bu kabi yoshlar xudo xolasa keyingi olimpiada o'yinlarida albatta qatnashadi. Va shu o'rinda hozirgi hamkasblarim fikrlariga qo'shimcha ravishda bitta narsani alohida e'tiboringizga qaratmoqchi edim. Ma'lum bir sport musobaqasini davlatda o'tkazish bo'yicha talabnoma berilganda, mana hozir federatsiya tomonidan albatta rahbariyat bilan kelishgan holda shu musobaqani O'zbekistonda o'tkazamiz deganda tashkilotchilarning mas'uliyatida ikkita vazifa turadi. Bu avvalambor ushbu musobaqani yaxshilab tashkillashtirib, yuqori saviyada o'tkazish, chunki uni talablari juda ko'p. Ko'rgan bo'lsangiz, o'sha kirishdan tortib, barcha bir o'sha sportchilar kelib ketish, tayyorgarlik ko'rish mashg'ulotlarigacha. Ikkinchi vazifa o'sha mezbon davlatda jamoasini ushbu musobaqada qatnashishi. Mana agar Qatar misolda oladigan bo'lsak, Qatar ham juda yuqori saviyada o'tkazdi, lekin Qatar jamoasi hattoki guruhdan ham chiqolmasdan butun boshli shuncha ishlatilgan mablag'lar samarasiz ketganini ko'rsatdi. Bizning jamoa esa avvalambor ushbu musobaqada guruhdan ham chiroyli chiqib, o'sha polufinalda Avstraliya bilan o'yinda o'sha zadacha minimumni, to есть bizdagi vazifani minimumni bajarib bo'lishgan edi. Ya'ni o'sha to'rttalikka kirish. Undan keyin yarim finalda va finalda ko'rsatgan o'yinlari natijasi albatta nafaqat bizni, butun xalqimizni, prezidentimizni xursand qildi va bular uchun yigitlarimizga alohida minnatdorchilik bildiraman va keyingi olimpiada o'yinlarida ham xudo xolasa shularga o'xshagan yoshlarimiz qatnashishiga umid bildirib qolamiz. Rahmat. Hozir endi ruxsat berasizlar, shu yerda Polat Xo'jani men suhbatga chorlamoqchiman. Bu murabbiylar haqida so'ramoqchiman. Mikrofondan berib turasiz. Marhamat. Va musobaqa davomida bir narsani aytib o'tmoqchimanki, bu yigitni hujumchimizni shu qo'rqmasdan himoyachi, raqib himoyachilarga tashlanishi, ikkita bo'ladimi, uchta bo'ladimi, qo'rqmasdan men hammangni aldab ketaveraman degandek, shu yorib himoyachilarni yorib kirishi. So'rayni oldinda o'ynaydigan biladi buni. Biz futbol haqida gaplashyapmiz va mana shu narsalarga qoyil qoldim va o'zbek futbolida yana bir ajoyib, bir haqiqiy galador hujumchi yetishib chiqyapti deb biz bemalol ayta olamiz. Murabbiylar haqida so'ramoqchi edim, Polat Xo'ja. Assalomu alaykum aka. Murabbiylar keladigan bo'lsa, 2 yildan beri bizni tayyorlab kelishsa, avvalambor ularga rahmat aytaman. Shuncha mehnatimiz hammasi samarasini topdi. Endi nima deysiz mumkin ular? Bala, murabbiylar orasida bo'ladimi? Hali qattiqqo'rroq, talabchanroqlar kim deb aytasiz murabbiylar orasida? Ha, shoshmaydi. Men ham gapirsam maylimi? Maylimi? Prosta bo'ladi bola, mana bir qilib payt murabbiy qattiqqo'l bo'lganda murabbiydan ham xafa bo'ladimiz. Bo'lgan paytlar bo'lganmi? Shunaqa paytlar. Masalan, bo'ladi-yu, nimaga bunaqa murabbiy? Lekin tushunmaysizlar, murabbiy sizlarga yaxshi bo'lishi uchun shu narsani qiladi, lekin shunaqa payt bo'lganmi? Faqat to'g'risini aytdik. Yo'q, bo'lmagan. Bo'lmagan. Murabbiylar hamma narsa, nima deydi? Eng asosiysi to'g'ri aloqa bo'lgani uchun ham bugun mana shunaqa natijalarga erishib turibmiz. Lekin har bir sohada bordi, bizning sohamizda masalan Roshan aka ustozlarimiz vaqt kelganda qattiq gapirganda, bunaqa bunaqa, lekin o'sha bizga qattiq gapirganlar kerak bo'lgan. Biz shunda xafa bo'lib qolganmiz, nimaga shunda ustozim mana shunaqa dedi, nimaga unaqa mani dilimni og'rdi yoki xafa qildi deb. Kim payti kelib yutuqlarimizni ko'rganimizdan keyin murabbiy bizga qarab turganda, o'shanda bu ustozimiz bu gapni bekorga aytmagan ekan degan. Albatta, albatta. Otabek aka, qaranglar, bitta narsani so'ramoqchiman. Kecha o'sha final o'yinida, final uchrashuvida bitta bir holatda Roshan aka garchon shogirdi o'sha shu paytgacha shu ishini, ya'ni penaltini hech xatosiz bajargan bo'lsa-da, shunaqa qilib o'tirdi. Roshan aka shu vaziyat haqida gapirib bering iltimos. 5 yil shuni qaritgandek bo'ldi, mana shunda o'tirdingiz aka. Bilasizmi, butun mas'uliyat, butun O'zbekistonni mas'uliyati sizda bo'lganda, mana shunday qilib o'tirdingiz. Hattoki qarashga yuragingiz anov dov bermadi o'sha mas'uliyat. Shu vaziyat haqida Roshan aka.
odat bu. Oddiy odat bu, hech anaqasi yo'q. Qaramasdan tursam ko'proq gol urishgan. Qarab turganimda bir ikki urush olmagan. Shuning uchun bu odat bo'lib qolgan faqat. Yana bitta savol. Hech narsa anglatmaydi. Baribir. Endi ko'z tegib qolmasin bolalar. Penalti tepadigan futbolchilarni ajratib qo'yganmiz oldindan, o'yindan oldin. Kim tepishi, qanaqa paradka bilan tepishi, hammasini trenirovkalarda bajarib bo'lganmiz bu narsalarni. Endi bu lekin birinchi o'yinimiz qaramasdan tursam, balkim o'sha shunaqa odatim bor. Lekin birinchi o'yinimizda shu o'yin qoidasi buzilganda Abbosbek tepganda Umarali bilan menimcha men tepay bo'lganga o'xshadi bizga muxlislarga. Shunaqa vaziyat bo'ldimi agar? Yo'q. Vaziyatga to'xtaladigan bo'lsak, bu mashg'ulotlar jarayonida olib borgan ish edi. Men chalg'ituvchi vazifani bajarib berishim kerak edi. Men shuni bildim uyda ko'rib. Siz bilmadingiz futbolga qiziqib. Darvozaba xayol qilish kerak edi. Men tepaman deb o'ylash kerak edi. Men orqaga bir qadam surganimda Abbos kelib zarba berish kerak edi. Darvozaba men tepaman deb hali joyida turgan edi. Albatta golga aylandi u. Eng asosiysi mashg'ulotlarda o'ylangan narsa uchrashuvda o'yinda o'xshadi. Gap bo'lishi mumkin emas yigitlar. Yana bitta narsani so'ramoqchiman. Ravshan aka, o'sha yarim finalda penaltilar seriyasida raqibni darvozaboni nimadan norozi bo'ldi? Umuman tushunarsiz holat, translyatsiyada biz tushunmadik ochig'i. Penaltilar seriyasida? Ha. Bizda darvozabonni qoidani buzib qaytardi degan. Oldinga chiqib ketdi. Oldinga chiqdi, lekin o'tdi. O'sha chiziqda yordamchi hakam turdi. Daje var kerak ham yo'q. U bir oyog'i chiziqda bo'lib, ikkinchi oyog'i oldinga chiqsa, bu qoida buzilgan hisoblanmaydi. U butun o'sha qoida bo'yicha ishladi. U o'sha meni kechirasiz, meni kechirasiz. Shunday aytmaysanmi, qachon chiziq sal oldinga chiziq qo'yardi? Yo, endi bitta narsada ularga nimaga u chiziqdan oldinga chiqib ketganga o'xshat. Endi bo'y bor-ku. Bir 2 metr bitta oyoq chiziqda turgan bilan bu oyoq 2 metr narida turibdi. Bu oyoq sentrda turibdi. Bu oyoq ularga shunaqa bo'lgan. Gap bo'lishi mumkin emas, Otabek bo'ladi. Eng keraklisi yigitlarimizga ko'z tegmasin. Albatta. Siz bekordan qaramadim deyapsiz, siz ham qo'rqqansiz. Ko'zim tegib qolmasin deb. To'g'risi, o'zimni ko'zim tegib qoladi. O'zingizni ko'rib, bolalarimni tegib qolmasin deb. Mashinada qilib o'tiriz, buni butun dunyo ko'rdi aka, mashinada qarab o'tirganingiz. Demak, bugun konsertimiz davom etadi. Albatta, Dilshod aka, hozir bitta savolimiz bor. Faqat gapiraman deb kelgan ekansiz, mana. Ishtirok etasiz endi. Ravshan aka, bir savol. Hozir mana Osiyo yigitlarimiz Osiyo chempion bo'lgan, chempioni bo'lishgani yurtimizda juda katta bayram bilan nishonlanyapti. Agar xudo xolisi yigitlarimiz jahon chempioni bo'lib qaytsa, biz Toshkentda nimalar qilib kutib olamiz yigitlarimiz? 10 tonnali osh qilamizmi? 7 tonnali sumalak qilamiz? Nima qilamiz? Qanaqa bayramlar rejalashtirilgan? Chunki juda ham ko'plab muxlislarimiz ushbu yigitlardan albatta jahon chempioni degan nomni kutib turishdi. Shu haqda sizdan so'ramoqchi edim. 1 tonnalik baliq sirdaryo. Avvalambor yaxshi niyat, mana kecha yigitlarimiz bilan kech payt birgalikda ancha o'tirib gaplashib, kelajakdagi jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rish rejalarini ham gaplashib oldik murabbiylar shtabi bilan va shunaqa bir yaxshi niyat qildikki, Avvalambor biz oldimizda vazifa turibdi, jahon chempionatida sovrindor bo'lib qaytish va albatta shu Indoneziyada bo'ladigan jahon chempionatidan qaytgandan keyin mana olimpiada o'yinlarida chempionlarimiz kutib olinyapti. Ko'ryapsiz, qanaqa bir chiroyli bayramga aylanyapti. Xalqimiz ko'chalarga chiqib kutib olishyapti, aeroportga kelishyapti. Mana shunday katta-katta tantana bilan kutib olish avvalambor nasib qilsin. O'sha mana ikki etajli avtobuslarning tepasiga chiqib, xalqimiz mana yo'lni chetagini to'ldirib turib, mana shunaqa bir koridor tashkil qilib mana shunday bir xursandchilik qilishni niyat qilamiz. Xudo xolisa, avvalambor bunga juda katta tayyorgarlik ko'rishyapti bolalarimiz va oldimizdagi shu maqsadga erishish uchun xudo xolisa bolalar ko'rib turibsiz, bolalarimiz borini berib harakat qilishadi. Rahmat. Nasib o'sha kunlarni albatta kutamiz va biz jahon chempionlarini ham mana shunday bir yorug' yuzda kutish barchamizga nasib etishini tilab qolamiz. Xuddi shu studiyada agar nasib qilsa maydon iyunda bo'ladi. Albatta ko'rishamiz. Mana shu yana bir uxlamaysizmi dasturni maxsus sonda. Hozir navbat yana
qo'shiqqa sizlar uchun estradamiz yorqin yulduzi Anvar Jo'ray Sahar guruhi marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum. Sizlar hammanglar uje geroy deydimi? Shunga men televizordan ko'rib juda bir xursandchiligimdan boshim osmonga yetdi. Shunaqa bir qanaqa deydi? Shunaqa professional darajada o'yinni ko'rsatdinglar. Juda ham men priyatni shu hayron qoldim deydi. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Shu Paxtakor degan legendarni komandamiz bo'lardi, o'sha 79 yillarda o'sha komandaga o'xshab men xolardimki, shu bizga yana bir shunaqa legendarni futbolni shu vazradi chiqilib, shu anaqa qilib bes dunyoga tanitib, shu dunyoda bizani O'zbekiston terma jamoasi desa, shunaqa komandasi desa hamma shu darajat qilib shu kutib qo'rqib kutib turishini xohlardim. Shunaqa bir legendarni zo'r komanda bo'lishingizni tilab qolaman. Sizlar hammanglar malajes. Juda zo'r o'yin bo'ldi, juda zo'r o'yin ko'rsatdinglar, lekin ne raslablaytis. Chunki hozir olqishlar bo'ladi sizlarga hamma xudoga shukr hozir respublikamizda sportga, san'atga juda katta e'tibor berilyapti. Hamma sharoitlar sizlarga hamma jihatdan sharoitlarni sizlarga qilib berishgan
deb o'ylayman. Sıradan tolka o'yin, tolka chiroyli o'yin, tolka stremleniye period shu olg'a anaq qilinglar. Har doim shu eslab shu biz nimadir nimadir veliki nimadir qilishimiz kerak deb shuni shuni esinglarga saqlab shu chiroyli o'ynashinglarga tilak kattakam bundan ham ulkan g'alabalar qolaman. Boringlarga shukr, rahmat, sog' bo'ling. Sahar guruhi. Rahmat aytamiz, ularga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qo'lingizda nimcha ko'p narsalar bor, nima qilib? Bularga boriga baraka ko'rsatib o'tib ketdingiz. Boriga baraka qilamiz endi. Yo, to'xtang, to'xtang. Hozir bu narsani muxlislarimizdan ham ozgina kuttirmasak bo'lmaydi. Ha. Ha, bizda ozgina tez boramiz, tez qaytamiz. Juda ham mazmunli reklama. O'tirib turar ekan bunda. 1 minut, 1 minut. Aziz dostlar, tomosha qilayotganingiz Zo'r TV kanalida uxlamaysizmi dasturi va bu dasturimizning maxsus soni bugun maxsus sonimiz mehmonlari Osiyo chempionlari. Yana bir bor xush kelibsizlar. Bitalarsa shu menimcha barcha yurtdoshlarimizni, futbol muxlislarini qiziqtirayotgan bir savol bor. Shu kubok ko'tarishga eng so'nggilarda so'nggisi bo'lib yaqinlashayotganda jamoamiz sardori Umar Ali yurtboshimiz sizni quchoqlab, quloqingizga bir nima dedilar. Shu so'zlar haqida biz nima deydi bir biz ham eshitgimiz kelyapti, bilmoqchimiz. Sababi juda ham bizga ham va bizni tomosha qilib o'tirgan muxlislarimizga ham qiziq menimcha bu so'zlar. Shu so'zlar haqida bir sizdan so'ramoqchiman, marhamat. Yurtboshimiz ta'kidlab o'tdilarki, bag'irlariga bosib o'zlari men sizlar bilan faxrlanaman. Mehnat qilishdan to'xtamanglar. Men sizlarga ishonaman dedilar. Bunday so'zlarni yurtboshimizni o'zlaridan eshitib,
Nafaqat men, barcha jamoamiz a'zolari ham ruhlanib ketishdi. Yanada ishlashda davom etamiz va yurtboshimizning ishonchini oqlashga harakat qilamiz. Rahmat bo'lishi mumkin emas. Demak, Otabek aka, Dirshod aka hozir bizda o'sha hamkorlarimiz bor va ularni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, Artel Electronics kompaniyasidan zamonaviy smart televizorlar uchun maxsus sertifikatlar. Marhamat. Dirshod aka, marhamat. Marhamat, marhamat yigitlarimiz. Murabbiylar shtabidan boshlaymiz. Akalar. Marhamat. Xudo xolasi faqat zo'r TV ko'rsatadi. Faqat zo'r TV ko'rsatadi. Qaytaraman. Rahmat yigitlar, marhamat. Borsizlar berishadi. Muammosiz. Borib. Va albatta borasizlar, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Hozir tushuntirib berishadi vakillar. Ushbu televizorlarni qo'lingizga olishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Shu bilan birgalikda yana bir ajoyib hamkorimiz bor. O'zining brendi bilan allaqachon dunyo arenalarida nom qoldira olgan Seven Saber brendi. Sizlar yaxshi bilasizlar chunki sportchilar juda ham yaxshi tushunishadi. Tabriklaymiz yigitlar. Rahmat gap bo'lishi mumkin emas. Bu qolgani mengami? Egalari bormi? Sizga. Sozandalar. Demak, keyin gaplashamiz sizlar bilan. Murabbiylarni ko'rsatamiz. Demak, Seven Saberdan maxsus kiyimlar sportchilar uchun asqotadi. Marhamat. Murabbiylarga marhamat. Rahmat, rahmat. Rahmat. Akalar sog' bo'linglar. Umringlar uzoq bo'lsin. Hajiyat. Sportchilar uchun esa marhamat. Oy, yigitlarimiz xohlasa yo'g'iga. Va albatta yigitlar mana shu yerdan marhamat, marhamat tabriklaymiz. Musiqalarimizni ochsangiz, sovg'alarimizni qabul qilasizlar. Qani. Tabriklaymiz. Shahzod, marhamat, ochib yuboringlar. Marhamat, marhamat. Qani ket. Yigitlar tabriklaymiz. Derdimi? Derdimi? Hurmatli mehmonlar, hurmatli bizning faxr chempionlarimiz, yigitlar, sizlarga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Ustozlar, Roshan aka, Aziz aka, hammaga, Roshan aka sizga ham katta rahmat, yigitlar. Sizlarga ham katta rahmat. Sog' bo'linglar, xudo xolasa. Mana shunaqa kayfiyatda jahon chempionatidan keyin xuddi shu kayfiyatda zo'r TV'da. Albatta, Dilshod aka, bitalarsaki, Roshan aka shu futbolimizda qilinayotgan harakatlarni, o'zgarishlarni natijasini hozir bugun dasturimiz davomida juda ham ko'plab esladik va albatta bu yangi O'zbekistonning yangi g'alabalarini albatta boshlanishi bo'ladi deb o'ylaymiz, niyat qilamiz va albatta yoshlarimizni Indoneziya maydonlaridan ham chempion bo'lib qaytganlarida aynan mana shu Zo'r TV kanalida uxlamaysizmi dasturida biz albatta kutamiz, ishonamiz va shuni so'rab hamisha sizlarga muxlislik qilishdan to'xtamaymiz. Olg'a yangi O'zbekiston! Ketdi! O'zbekiston! O'zbekiston! Yoshim arzdi yolg'onim Qora qumg'onda choy moysiz yolg'onim Sarbonsiz cho'llarda daydigan majnun Ipak yo'llarida issiz karvonim Salom o'zligiga qaytgan ummonim
ülke bo'lgan O'zbekistonim. O'zbekiston, O'zbekiston, O'zbekiston yurtim mening, mening ona vatanim. O'zbekiston, O'zbekiston, O'zbekiston yurtim mening. Maqtanmoq oson mulki Samarqandda mulki Xorazon o'zingniki emas hatto o'choging o'zingdan bir kuni chiqmasa sulton salom Temurlardan tomchigan qonim o'zingniki bo'lgan O'zbekistonim. O'zbekiston, O'zbekiston, O'zbekiston yurtim mening, mening ona vatanim. O'zbekiston, O'zbekiston, O'zbekiston yurtim mening. Olsa dünyalar aldı ki ming bor Şah bulup hafızın izazlagan yurt Ey sen Alişir'ni asragan diyar Mert dilge hemişe açık cihanım Özünlükü bolgen Özbekistanım. Özbekistan, O'zbekiston, O'zbekiston yurtim mening, mening ona vatanim. O'zbekiston, O'zbekiston, O'zbekiston yurtim mening, mening. Rahmat. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Yana bir marta tabriklaymiz. Hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Hammaga rahmat. Bitta